Do'stlar, PUBG o'yinida ko'pchiligimizda dushmanni otayotgan paytimizda qurolimiz ko'tarilib yoki pritsel bitta joyda turmasligini kuzatsak kerak. Xuddi mana shu holat kabi. Hammaga hello PUBG ixlosmandlari, mana bugun sizlarga ko'pchilikda muammo bo'layotgan addacha haqida gaplashamiz. Xullas, bugungi sonimizda qanday qilib bezaddacha otish sirlarini o'rgatmoqchiman. Do'stlar, agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, pastdagi podpisatsiya, ya'ni obuna bo'lish knopkasini bosib qo'ying. Aslo afsuslanmaysiz. Qani unda biz boshladik. Do'stlar, addacha sotish uchun birinchi navbatda shug'lanadigan baza, ya'ni poligonga kirib olamiz va o'zimizga yoqqan qurolni olamiz. Sizlarga oldindan aytmoqchiman, men kiber sportchiman emasman. Agarda videoda xato kamchiliklar bo'lsa, o'zingiz kommentariyada to'g'rilab yuborasiz degan umiddaman. Avtomatimizni full qilib olamiz, ya'ni magazin, kompensator, ortiga qo'yiladigan priklad va vertikalga qo'yib olamiz. Endi esa pritsellarni yig'ib olamiz. Do'stlar, agarda uzoq masofaga zajim ishlamoqchi bo'lsangiz, vertikalka va gorizontalni maslahat beraman. Bular uzoq masofa uchun juda yaxshi. Do'stlar, ba'zi bir odamlarda giroskop yo'q bo'lgan sababli, birinchi giroskopsiz addacha ishlashni o'rgataman va bu akalarimizga yangi telefon olishlarini maslahat berib qolardim. Chunki giroskopsiz addacha ishlash qiyinroq, lekin buni ham iloji bor. Giroskopsiz o'yinchilar birinchi o'rinda nastroykadan chustitilniz degan joyga kiramiz. Bu yerda PUBG ni o'zini chustitilniz nastroykasi bo'ladi. Niska, srednik, usoka, chastiy ispolzimi va ekspert sezona. Birovlarni nastroykasini foydalanishdan oldin shu nastroykalarda o'ynab ko'ring. Mana shu upravleniyada ikkita otadigan knopka bor. Hech o'ylab ko'rganmisiz mana shu ikkita knopkada nima farqi borligini? Do'stlar, hozir aytib beraman. O'ngdagi knopkani bosib otsangiz, siz qayerga qarab bursangiz, pritsel ham o'sha tarafga qarab buriladi. Masalan, pastga qarab otsangiz, pritsel ham pastga tushadi. Bu giroskopsiz o'yinchilar uchun juda yaxshi. Chapdagi otadigan knopka esa buni aksi. Bu hech qatga burilmaydi. Lekin bunga esa ko'pchilik e'tibor bermaydi. Endi esa birinchi niska chustitilnisdan boshlaymiz. Hozir ko'rib turganingizdek, addacha sal bor. Do'stlar, otayotgan paytingizda pritselni pastga bosib otinglar. Pastga bosib otsanglar, avtomatik tarzda addacha yo'qoladi. Sizlar ham ushlarning ichida hammasini tekshirib ko'ringlar. Menga bu yerda eng to'g'ri kelgani srednik nastroyka. Agarda menda joy yaxshi o'xshamayotgan bo'lsa, hammalardan uzr so'rayman, chunki men giroskopda o'ynaydigan o'yinchiman. Do'stlar, hozir yana chustitilnisga tegish kerak bo'lgan joylari bor. Ularni hozir ko'rsatib o'taman. Chustitilnis kamera degan joydan 3x ni 30 qilib olamiz va sizlarga bir narsani aytmoqchiman. Agarda 6x ni 3x ga kichraytirsangiz, 3x ni nastroykasi avtomatik tarzda o'tib ishlab ketadi. Ha, aytgancha, addachani yaxshiroq ushlamoqchi bo'lsangiz, o'tirib yoki yotib oting. Agar tikka turib otsangiz, addacha ancha ko'tarilib ketadi. Menimcha eng yaxshi chustitilnis nastroyka bu srednik. Va ko'rib turganingizdek, menda ancha yaxshi o'zgarish bo'ldi. Endi esa 4x ni nastroykalab va uni tekshirib ko'ramiz. 4x ni 20 qilib olamiz. Agarda Android telefonlari bo'lsa, 22 yoki 25 qilishingizni maslahat beraman. Do'stlar, ko'rib turganingizdek, hammasi juda yaxshi o'xshadi. Albatta, harakat qilsangiz, sizlarda mendan ham yaxshiroq o'xshaydi. Bu nastroykalarni faqat giroskopsiz o'ynaydiganlar ishlatsin. Endi esa giroskopda qanday qilib to'g'ri nastroykalab bezaddacha otishni o'rgataman. Giroskop o'zi nima? Giroskop bu telefonni tepaga va pastga qimirlatsanglar, o'yin ichida personaj yoki pritsel qimirlaydi. Agarda kimda giroskop yonsa, shuni yoqib o'ynasin. To'g'ri, boshida qiyin bo'ladi, lekin o'rganib ketsangiz, sizlarga addacha ushlash hech nima bo'lmaydi. Do'stlar, hozir endi nastroykaga kirib, giroskopni chustitilnisini to'g'rilab chiqamiz. Третье лицо без прицел ва первое лицо без прицелны 300 қилиб оламиз. Коллиматорны 400, 2x ни 280, 3x ни эса 180, 4x ни 160 қилиб оламиз. Энди буни текшириш қолди холос.
Ko'rib turganingizdek, ardacha ancha yo'qoldi. Giroskopga o'rganish boshida ancha qiyin bo'ladi. Agarda siz bir hafta davomida shug'ullansangiz, sizga bu narsa chot emas bo'lib qoladi. Hattoki menda ham birdan o'xshab qolmagan. Sizlarga shuni maslahat berardimki, faqat dedim, arena zonalarida o'ynang va har kuni poligonga kirib shug'ullaning. Hech kim birdaniga o'rgana olmagan. Hozirgi taktika bilan juda ham tez o'rganib ketasiz. Men sizlarga ishonaman. Faqat to'xtab qolmang. Mana do'stlar, videomiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agarda videomiz foydali bo'lgan bo'lsa, videoga like bosib, kanalga qo'ng'iroqcha bilan obuna bo'lib qo'ying. Hali kanalimizda bundan ham qiziqarli videolar ko'rib borishingiz mumkin. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr, sog' bo'ling.